Aka ukalarim, opa singillarim, assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Qandaysizlar, yaxshimi? Tanajonlari sog'mi? Kirib kelgan yangi yillaringiz muborak bo'lsin. Keling, bitta manzaralarni, Kreml, Красный площадь ni bitta aylantirib yuboray masalan. Поехали, погнали. Chiroyli joylarni bitta tomosha qilinglarchi, qanday bo'lyapti. Ha, ana. Ish. Yer Красный площадь degan joy ekan. Mangallar, shashliklar bemalol bahri dillaringiz yayraydi. Aka ukalarim, yuringlar, bitta aylantirib kelayman sizlarni. Hammalaringizni mana shu yerda kelib aylanib yurish nasib ro'za aylagan bo'lsin. Kelinglar. Ko'za sho'rva, shashlik, hamma narsa bor. Yurakda o'ti borlar. Подписка ni bang'ilatinglar. Sizlardan поддержка, hamjihatlik, aka ukalarim, opa singillarim. Bosaveraylik, dumbillatib. Ey, bor qiladigan ham xalq bo'ladi, yo'q qiladigan ham xalq bo'ladi. Shuncha odamni qo'llab-quvvatlagan odam bizni ham bitta qo'llab-quvvatlatinglar. Qo'llab-quvvatlab, подписка, repost, layklar bilan qo'llab-quvvatlab yuboringlar, aka ukalarim, opa singillarim. Sizlardan поддержка, yangi yilga sovg'a, Qorbobodan sovg'a kutishadi-yu. Men xalqimdan kutaman. Anajonlari sog' omon bo'lsin. Mana chiroyli manzaralarni qaranglarchi. Qanday bir chiroyli joylar. Ilohim hammalaringizni mana shu yerda kelib aylanish nasib ro'za aylagansin. Tanajonlari sog' bo'lsin.